Assalomu alaykum barchangizga do'stlar. Bugungi video roligimizda AVP'ga pritsel qo'yishni man video qilib chiqarishga qaror qildim do'stlar. Hozir silkasini man o'sha apisanada qoldiraman. Apisanadan kirib silkasi olsalaringiz bo'ladi. Xo'p do'stlar, mana hozir ko'rib turganingizdek, pritsel o'sha pritsel hozir skachat qilamiz. Skachat bo'ldi, mana yerga pokazat papki. Manda уже skachat bo'lgan. Hozir xo'p, sizlar uchun yana bir marta ko'rsataman qanday qilishni. AVP'ga kiramiz. Misol uchun kontur, o'sha konturni o'zimizda papkasini topishimiz kerak. Ko'pchilik endi papkani qidirib yotmasdan mana bu zvoysa degan nimasiga kiramiz. Расположены файлы degan nimaga bossak, tepasida strike papkasiga kiramiz. Modelsga kirib, ana shu mana buni o'shani ichiga tashlaymiz. Xo'p, tepasida mana bunday nimasi chiqadi do'stlar. Ana shu biza shunga bosamiz. Xo'p, uje avtomatik tarzda o'rnashib bo'ldi o'sha pritsel tashlaganimiz. Xo'p, hozir o'yinga kiramiz do'stlar. Keyin hozir bitta nimani kodini yozamiz. Kampish minus start mode 116000 qilamiz. Xo'p, chunki AVP'ni birdan sotib olishimiz uchun. Hozir Slonovo yo'ldek do'stlar. Ko'ringlar, bu sen bilan o'xshaysa uncha yaxshi urmaydi. Mana hozir harakat qiling. Mishkani ikki tomonlamasini birdan bosishga, birinchi o'ng tomonni, keyin chap tomonni birdan bosishga harakat qilamiz do'stlar. Bu faqat o'sha selimizni o'sha joyga olib borish uchun yaxshi xizmat qiladi desak bo'ladi do'stlar. Misol uchun mana ko'rasiz. Faqat tez harakat qilsangiz o'sha nimasi bo'lmaydi. Sel özünde sel açılmaydı. Ama sol tarafta vurmaydı. Özünde mesela onu yapma vurmaydı. Eğer blitz gibi olsa uğraşıyor musun? Mesela kim var? Bizi iki tomonlama birden bos çıkın ama kaldım. Hop dostlar, videomuz şundan ibaret dedi. Keyingi videolarda görüşünce hayır deyip kalaman. Barchangizga omad dostlar. Salomat bo'linglar.